bismilahi rohmani rohim assalomu alaykum hurmatli ko'rarmanlar haftalik muhim xabarlar programmamizni programmasini ko'risarni Men alamizman adulloh qadrli ko'rarmanlarimiz bugun 2024-yil 11 fevral yakshanba har yakshanba kuni atdeganda bir hafta jarayonida bo'lib o'tgan maylivatinimiz Sharq turkistonga aloqador bo'lsin yoki dunyo kun tartibidagi eng muhim xabarlarni qisqa shaklda huzuringizga shak qa uaqda aldi bilan bu haftadagi eng muhim xabarlarimizga ko'z yugurtib o'taylik. amerika parlament a'zliri ilhom to'xtini nobel tinishi mukofotiga nomzod ko'rsatdi turkiyada g'ulji qatliaminin yigirma yetti yilligini xotirlash namoyishi o'tkazildi dunyoning har qaysi joylarida g'ulji qatliaminin yigirma yetti yilligi xotirlandi xitoyning turkiya bosh alchixonasining g'ulji qatliami haqidagi biljilaa qarshi bayonot e'lon qilindi xitoy siyosiy kengashining qarori irqi qirg'inchilikning yana davomlasihiiaia ishorat <imcansız> qilmoqda Xitay taratqulari Indoneziyadagi ta'sirini kengaytmoqda amerikalik Xitay injener Xitayni boshqurildig'an bomba texnikasi bilan ta'minlagan va bu sababdan qo'lga olindi. Shunday qilib dunyoning har qaysi joylardagi Xitay tashviqot torbatlari oshkoralandi mavzul xabarlarimiz bo'ldi albatta o'tgan afta e, 4. fevral e, axabarlarimizni chunki 4. fevral istanbulda kan ko'lamli bir namoyish o'tkazilgandi atdeganda Et uyarda bo'lishimiz kerak bo'lganligi uchun shunga o'tgan afta huabunii xabar ko'sizlar unday bo'lsa boshlab ketaylik xabarimizni Amerika parlamenti a'zolari ilhom to'xtini nobel tinihli mukofotiga nomzod ko'rsatdi qadrli ko'rrmanlarimiz albatta xitoy tajovuzchilarnii ilhom to'xti va unidan boshqa vatinimizda yil bo'yi xilma xil munosabatlar bilan chiqqan xabarlarda ko'rib turvapsizlar qanchilqan ziyolilarimiz bu millatning ko'zga ko'ringan olimlarni har xil bo'ktonlar bilan tutib so'lab yo'qtib qilyottidi xitay bu vakshiliklarni dunyonin butun chaqiriqlarga noroziliklarga har xil dokilatlarga qaramay yana tinib olgan shaklda bu jinoyatlarni ijro qilyottidi ilham totaandi nechi yildan buyon xalыqarani eng kuchli nufuzliq mukofotlarga erishib kelyottidu bui yana bu nomzodlikqa nobel tinichliq mukofot nomzodliqqa ko'rsatilgan bo'ldi <coughs> amerika parлlamenti xitay ishlari ijroa komitetinik birlashma raislari xitoy turmisida жаzаланыжатқан to't kishini ikki ming yigirma тө'тtinchi yilli nobel tinышық mukoпатiның nomзoда ko'rsatdi Amerika parlamenti xətaj icra heyətinin rəisə, Jemperşta Partistan Avun Palata üzvəsi Kristofer Sims <coughs> ilə komitenin ortaq rəisi Demokratlar Partistan Kyanş Palata üzvəsi Kev Mertleno 1 fevral bildirişi ula çərşənbə günü Norveqiya Nobel Təhsin Mükafatı Komitdigə komitenin rəisinə məktub yazıb keçirəngə

va <mukabati>, nobel tin mukofoti nobel mukofoti komititni ikki ming yigirma to'rtinchi yilli bu mukofotni mshu turmada jazolinyotgannv yuqori tilga ilingan to'rt kishiga to'rt kishinin biriga berilsa yaxshi bo'ldi bu deb o'tir'i qo'ygan albatta doktor totapan ustiga ortilgan jinoyatlar bizara ayrim suhbatlarn ham qildiq àq, bu haqda və başqa Xitayın özünün yazıçılığını bunların hamısını Xitay bu şü yuqurətliğiləngan Xitay padşahçılarının hamısını yuqulan bahadılar bilan müddətsiz ya 10 il 20 il digəndək hər xil şəkildə törəməyə hökm qılıb cəzalandı Xitay. İlaham toxtatmandan başçaxın 14-cü il həmiz biləndək atalmış dövləti parçalışqə uğrun dediyən döcümətlən muddatsiz qamoq jazosi hukm qilinib hozirgacha xitoy turmusida jazolanyotadi buni qo'yib berishga rg'un chaqiriqlar bo'lyotadi albatta andir shaklda ozodlikqa chiqishini umid qilamizxo'sh yana bir xabrimizga kelsak turkiyada xulji qalaini yigirma yetti yillikini xotirlash namoyishi o'tkazildi albatta bu xuljiqala bo'lsin yoki boshqa urimji qaliamga o'xshash vatinimizda tarafdan elib berilgan qatli e, am kunlarda muhim kunlarda e, har doim qidak namoyish o'tkazilib kelvottidi bu qatimni e, 4 fevral kuni yakshanba kuni bo' uchun ham ko'proq ishlaydi Alloh xalqimizni ishlaydian qulaylik bo'lsin deb yakshanba kuni 4 fevral e, kan ko'lamda namoyish o'tkazildi xalqaro sharq turkiston tashkilotlar birligining o'rinlashtirishi bilan shehidlarimizni bu qatlaab yigirma yetti yillik munosabi bilan bu kang ko'lamlik namoyish o'tkazildi namoyishga albatta nurg'un xalqimizya yani, mingga yaqin xalqimiz qatnashdi a ayol bo'lib va boshqa tashkilotlar birlikkan a'zo tashkilotlar a'zolar b qatnashdi bu namoyishga va axborot e'lon qilish faoliyatiga oldi bilan xalqaro shartukston tashkilotlar birligi raisi hidoyatulla o'g'izxonan buyada to'qson yettinchi yil yuz bergan 'uljiqat haqida bayonot e'lon qilib bu irqi qirg'inchilik jinoyatini xitoyningki uni aslash bilan birga to hozirgi kunikagacha to'xtovsiz holatda vatanimizna la beroan xitoyning jinoyatlarini 'di shundaqlib bayonotida islom dunyosini butun dunyoni arkin dunyoni ham xitoynin bu jinoyatiga ovoz chiqarishga xitoynin yolg'on tashviqotlarga aldanmaslikka chaqir shunaqla sharq turkiston xalqining bu haqliq davosining endi bo'lishi kerakligini dunyoning butun eng oldi bilan albatta turkiyaning va turk xalqining musulmonlarningki Şort ruksan xalqının yendi buluş vəzifəsi balığını məsuliyyət balığına silədi. Arqadan dünya uğur qurul ti va xəbəri hesabdırışdı. Abdulhamid əfəndim söz qılıb. Xiljiqətliyamığa xalqara cəmiyyətinin yetərli etibar bərməyəlikini, şu səbəblik Xitaydan bunudun cəsarətlinib üç <coughs> <coughs> aşkar irqiy qırğınçılıq yürgüzütdüyatqanlığını, bugünkü jazalaqir siyasəti deyib dünya qutunun qampu nimege derecige yetkerlikini söyleyip öttü. insan hakları pahaliyetçisi jurnalist adam öz köselme söz kalıp zulümge bir vasıtı karşı tur almağında onu başkalarına bildiriş gerektiğini İslam elleri İsrailiyanın mallarını bayağıt kılığını dek mallarını hem bayağıt kılışı gerektiğini Müslümanların en az boğanda yani hiç bombağanda bunu kılış ...kereklikini bildirdi. Arkadan Şahat Türkistan Ölüm Ağla Birlik Reisi Doktor Alimcan bu söz kılıp, muhajratki uyg'urlarnin sharq turkistondagi etilotgan qarindoshlarni qutuldirish mas'uliyati borliini bu darajada behutliqqa tushishninki qat'iy to'g'ri emasligini xitoy bugun shundoq bir vaziyatda urug' tuqqanlar bilan ko'rishtirib qo'yman deb aldash siyositi beryotganliin buni sharq turkiston xalqini asli aldanmasligi kerakligini bildirib ishoachi xitoyga qorishturish har bir sharq turkistonlik uyg'urni har bir sharq turkistonliknin alloh oldidagi bir ahdi ekanligini bu ahdini buzishni dunyo va oxirat chuqtailadi va oxirida namoyish doktor olimjon bug'doyninki duo qilishi bilan ham shahidlarimizga ham butun logirlarniki vatanimiznigi xalqimizga duo qilib qilishi bilan bu zulmnin tugishi uchun qilgan duo bilan oxirlashdi xo'sh yana bir xabrimizga kelsak albatta bu ya'ni shu 'ujiatli aloqador dunyoning har <laughs> qaysi joylarda bo'lgan 27 yetti yillikxotia albatta buni hammasi butun dunyodagi <laughs> nadi bo'lgan bo'lsa hammasi bo'lishimiz mumkin qo'limizdan kelgancha uzuui albatta butun dunyodagi xalqimiz har yil <laughs> qadak küçüyətənçə nad yaşayıtqan bolsun, hətta bəziləri namayiş qılıb bayraq götürüb çıxmayan maydıq ayalıda, öylərdə oturub bolsunlar, dostlar, pulu otdo Rusiya dövlətlərində. Davamlı qərili şunlar buldam. Uyadı arkin olmamğından ikən, şu dua tələvatlərlə tə tə bu səm ötüzüləndim bu şunlar küllərdə. Bilən, bu nəyə başlasaq, şivsiadiki qərnəşirmiz kəsək, bulami to'rtinchi fevral shvetsiya e, uyg'ur ma'rifa uyushmasini o'rlashtirishi bilan stokomdagi xitoy elchixonasi oldida namoyishi o'tkazdi namoyish qildi albatta e, namoyishda so'zlangan so'zlar hammasi yuqorida til qilib o'tgandek xitoyni jinoyatlarini tilg qilib o'tdi nashrimizni va bayonot e'lon qildi arqidin e, g'ulja qirg'inchiligida hayot qolgan tirik shahidlarni abdull latif abdul qodir qarindoshimizni e, xitoyni g'ulji qatlyamni olii jinoyatlarni tunishturib bu yoqda xalqimizga so'z qilgan bu faoliyatda e, bu namoyishqi g'ulji qatlyami shu vaqtdagi g'ulji namoyishga qatnashgan uyg'urlarni sakson prsentini xitoy tarafdan o'ltirilganligini bir tirik shaid bo'lis sui bilan o o'tgan e, abdullaatif qarindashimiz albatta biz namoyishdan to'rtinchi fevraldan bir kun burun istiqlolda uchqu suhbatn ya'ni xuljiqat bugungicha degan bir, bir suhbat o'tkazdik bu suhbatni chuqum anglashinglarni agar anlganlar bo'lsa ko'mganlar bo'lsa ko'rishinglarni umid qilamiz bu suhbatgam shu qarindoshimiz abdulla latif qarindashimiz qatnashgan va 5 besh yildan o'tgan nurg'unnaslarni so'dlab bedi albatta Ə, yana gollandiyakalsi gollandiada yashayotgan uyg'urlarmi to'rtinchi fevral gollandiyaning amstramdagi dom maydonida bu xuljihatliama munosibatlik mana bu namoyish bayonot e'lon qilish faoliyati o'tkazildi qarnashrimiz tarafidan gollandiya sharq turkiston tashkilotlar ittifoqi o'rinlashtirgan marif jamiyatningki yevropa shar turkistonjamiyatii raisi buqosim abdullaziz bayonoti e'lon qilib bu yorda butun xitoyni jinoyatini so'zlab o'tib nurg'un plakatlarii xitoy sharq turkistondan chiqib ketdi. xitoy terror rejimi degandek xatlar yozilgan plakatlarni ko'tarib xalqimiz namoyish qilgan avstraliyaga kelsak avstraliyada yashayotgan uyg'urlar 'ujji qirg'inchiliqni munosbati bilan mana bu Adelaide shahrida 4 fevral bularni 4 fevral namoyish o'tkazgan avstraliya sharq turkiston jamiyatini o'g'rlashtirishi bilan və <coughs> nümayiş Şərq Türkistan Avstraliya Şərq Türkstan Cəmiyyətinin rəisi Mustafa Turan cəmiyyət namidin ingiliscə bəyanatı ilə qılğəndə ikən Şərq Türkstan Ülümalar Birliyinin müavin rəisi bəyanatçı Ustaz Abdusalam Alim xalqara Şərq Türkstan Təşkilatlar Birliyinin ki müavin rəisi Nur Muhammad Türkistaniy qatarlıqlar ayrı-ayrı söz qılıb Xitayın yani, cinayətlərinə dil gəlib ötdü. Belqiya Uyğur cəmiyyətimə qol diqqətliyam binə yilli munosabati bilan belgiyada ham bayonot e'lon qilish va namoyish faoliyati o'tkazilgan undan boshqar albatta yaponiya amerika kanada qozog'iston qirg'iziston qatorli ko'plagan davlatlarda uyg'urlarmi sheilarimiz uchun qo'ldan kelgan barliq faoliyatlar bilan namoyish fao o'tkazgan xo'sh yana bir xabarimizga kelsak

şu delil ispatla turukluk ve onun nurgun hazır geçi izdiri ki bu mağan ata anıla e, alan megan, sanaksız ata anıla bügen yaşa şahitler turukluk bu numussuzlar mı Yani şu namayış kama çıdımay bunu inkar kılıp e, bunun inkar kılışı ülgüdü yani. Bu derecede numussuz hem Türkiye'deki xitoyni bosh olchixonasi bashinchi fevral biz to'rtinchi fevral namoyish qildik xitoy konsulxonasini oldida beshinchi fevral jugurab qoib e'lon qilgan bayonoti qarayglir bu qatliyomni butunlay inkor qilib yani buyerda tafsilotni albatta b to'g'rmida g'ulji qatliomini xotirlash namoyishlarik bu bayonotlarni hammasiga Ee, bu faoliyatni yani, o'grinlashtirgan tashkilotlar qor sirkab e, ularni har doimgidek bu puar butunlay bo'lguncha terrorchi o'chibuchi degandek numissizliklar bilan e, hatto nima deydi shu <coughs> so'zga qarayli xitoyga e, qarshi yani. bo'lgunchi kuchlar g'uj bechor xalqimizni tarixdan har qanday bir ish chiqsa shu mushqilik bilan deydida bulançılık, urup çık, urup çıkış, öldürüş. Karabağın ne mi diyen kalepte sözler bu. Gülce, bağırın bozsun, ilişki bozsun, bunun kendinden e, ürümçi katliamı bozsun. Hem mesela up muhşeş söz. Kudaş, kopyalam, ekilipten meyge kopya pes diyen. Numussuzluk diyen bu derecede. Yani başka bir söz işildiş ki mi? Urunmaydı anlıktı. o qadar numsiz o qadar do'd oh bir nimalarka o'xshash so'zni qandoq faoliyat qandoq bir ish chiqsa o'xshash iborani sha bulonchilik urib chiqish o'ltirish voyhasi quloqlari pang bo'lib ketishlik bu bu bu, bu tetiqsiz so'zlarni iboralarni to'la anglab sharq turkiston xalqini ya'ni mushundoq bir voqea yuz bergan tursa g'uljida biz buni shunda ularni biz yug'ishtuan tutsak bu namoyishchi bu tashkilotchi unsurlar usshunda bizni yuzimizni to'kib shu pokitni ostin ustun qilib o'zini ziyonkashlikka uchirg'ochi qilib ko'rsatdi xitoy ham o'ylab qargan shundaq qilyapti bu tashkilotlardebma bayonotida xalqaro sharq turkiston tashkilotlar birligi oltinchi fevral bu xitoyni bayonotia raddiya bildirib qarshi bayonot e'lon qildi bayonotda xalqaro sharq turkiston tashkilotlar birligi b sufuti bilan xitoyni g'uljiqatli amini burmalash sharq turkiston tashkilotlari va muojiratga sharq turkiston xalqi yuqori surkash o'rindoshlarini ayblaydi 'alaqa va rad qildianlaqa ta'kidlandi bayonotda bu haqda tashkilotlar birligi raisiqabul qilib mazkur xitoy axansi e'lon qilgan mazkur bayonotnin xitoy rejimini shar turkistondagi iriqqiy qirg'inchilik jinoyatini har xil vositalar bilan yuishirish urinishlarinin birishganligini ta'kidladi zimiz qabul qilib va xitoyni xalqaro sudi sudlanishini talab qildia tashkilotlar birligini xitoyni shu xalqaro sud sutlash uchun barliq qonuniy yo'llar bilan izlanyotan otiru qo'ydi oldimizda isroilyani o'tganda bir bu qatli avtraliyani xalqaro sodini nurg'ini ishlab olib ketia buni bu qonuniy yo'llarini bunchaboa jinoyat sodir qilib yotgan bu tajovuzchilarni sotlash uchun qonuniy yo'l orqali butun iziyotanligi bildirdi xo'sh endi bir xabarimizga kelsak xitoy siyosiy kengashinilqiyqirg'inchilini yana davoms ishorat qilmoqda albatta xitoy shuncha valo besim бізге valo jazo usti ustilab bizga bizga munosabatlik berilayotgan xalqaro tarafidan davlatlar tarafidan berilayotgan besim jazolia qaramasdan numissizlik bilan o'zini bu qattiq besim siyosatini davomlashtiroadi bua sharq tukistonda echilgan echilib oxirlashdi hozir albatta siyosiy qararda məzkur qərar elan qılıb məzkur qərarda Şərq Türkistanda davamlı çiçəyən irqi irqi qırğançılığının yenə davam nəşrığallığından bəşərlət bədxdə yəni Xitay təşviqat orqan tərtibatçılığının xəbəri də verildi bu xəbər. Ata məş Uğurab Timuralıq siyasi şura 13-cü komitə ikinci yığını 29 yanvar başlanıb 2 fevral

azraq bo'lsin bir so'zini o'zgartgan boshqa bir isboat ishlatgan bo'ladi ya'na nima deydi o'sha butun debdi atadabki amerika va g'arbning bo'kdan chaplishi qor chaplashiga shinjonga aloqadar chaklishiga qat'iy qarish turish butun kommunist shu so'rinda o'tgan buun butun sharq turkistonda hamma yerdan kelgan bu qo'rshoqlarni bu bu shunda so'z har qanday bir so'z bo'lganda ularga

uzuklan duramış. Hoş, kadirlik görmelerimiz elbette. Bu işgaliyetten tatip devam kılavatı da bu numasızlı. Her cihetten bizge ait boğan her kandak bir medeniyetimizge, tilimizge, örüp adetlerimizge, ailemizdeki e, öğütü şeklimizge, her kandak bizge ait boğan bütün nesini yoktur. yani plan.

Ha, xayr Yen bir hamiz kelayli xitoy torat qudri hindonoziyadagi ta'sirini kengaytmoqda hindonoziya va boshqa butun davlatlarda xitoyning yillardan bu buyon buyis hatto turkiyadaimi biz qanchalihaqat xami biadiku turkiyada maxsus radiolar bor h tor televiziyalar bor xitoy butun mayli o'ziga qo'shni davlatlar bo'lsin hatto yevropaicha'h qanda

kommunistni zuvani qilish uchunya'ni kommunist partiyasi nima ish qilgan bo'lsa uni boshqa shu davlatlarda o'zi yarlashgan o'zi shu sinab kirgan davlatlarda butun axborot vositalarida mazmun o'rtoqlashish hindoneziya kofi o'rtoqlashish bo'la hamma sohada xitoy tarani ta'sirini borgancha kuchioanlito'xtamau

hikoya to'qib yo'q narsani bodak ko'rsatishda dunyoga el ham ko'r shuncha bola azob chekiyатgаn xalqni eng baxtli qildian itma to'xtomay kichigidin yetti yoshdin yetmish yosh к el haм ushu zumдi ko'rsatmaм атаis п Demək, mənim bu şindəq hər tərəfdən qamal qılıb atqanlıqını İndoneziyadakı xəbərət vasitələrinə e, xəbərdi ki, Xitay 2019-cu il İndoneziya müxfirlərinə Şaoxuqsanda təsir qılınan cəzalar qıldırını və yalan səhnələrin ziyarət qıldırışı təşkil digan bulub. Muşu ziyarətdən ki bu köpürüncü bəzi müxfirlər Xitay tərəf tərəf durub, qayır rəsmi mənə təsirənə getdik mənimin. Nurgulları insan olduğuna təsirənə getmiş mümkün, əgər görmügən budur. Amma aqlı validi

yani Amerika yanmerika bu xitoyda tug'ilgan e, keyin amerikada Amerika, Amerika, Amerika uoliqi o'tgan bir xitoy ekan yani. hatto shu yerda tug'ilgan bo'lsimmi aslida davlat aqli degan qonchi qetimlab buni yegan ekin xitoyniki bir shaklda seil bundoq sazg orinlara kirgizmaslik kerak bunidi inson hayron qoldi har qatimhira vaqtida buni o'ylamay qolmaymiz deyishmay qolmaymiz ya'ni bu qadar ya'ni buu amerika adliya ministrligi amerika fuqarosi bo'lgan bir xitoy injenerni xitoy rejimiga boshqirilgan bomba texnik mahfiyatlikni қолға алды bilan америка oldiadi amerika ovozda berildi xabar amerika adliya ministrligi yettinchi америка калифорния қытай қолға алған болып мәскүр қытай Xitay Amerika hökuməti tədqiq edib yasab çıxan yadroluq başqurulduğan bombanın quyub verilişini təksirib ölçəş, balistik məşqurulduğan bomba və avazdan tiz uçduğan başqurulduğan bombanın iz qoğulaş texnikalarını oğurluğunla səbəblik ayiblənib, qolğəylinğə. Bu dərəcədə səz görməsələr. Amerika Diyanəsinin sirlığı bəyanatında Kaliforniya ştatı San Hovizdə şəhərdə yaşayatıqan

bu bayonotda shunday dedi ammo biz amirkar aldva tadqiqotchilarni yinliq yoritishni yingliq yoritishni qovdash orqali bu tahdidga qarshi hushyarliqni saqlaymiz degan shaklda ishboda bildirdi bildirishimahfiyatikni o'g'irlash jinoyati bilan ayblangan bo'lib e'lon qilingan sud ujuiga asoslanganda u bultur los angeles rayondagi bir tadqiqot shirkitida qisqa muddat ishlash jarayonida bu şirkət tiki xidmət qulaylığından faydalanıb 3600-ün artıq 300-nü köçürüb alıb. Xitay deyilən bu şundan numus suldan. Meyli qəndaq. İndeyiz. Həqiqətən özünü baqan, yaxşılıq edən sahibiga iyisigə xəyanət qilish təbiəti. Xitayın əsl təbiəti də bu. nn ba'zi shu tarixiy filmlarda shu bir qo'shiq qindin kechilganei xitoylarnikii ishtni o'rnida kuchidib turib hozir bir qanchasini ismi esim kelmay qoldi ya kuchib bir qo'shiq qidin kan kechib oyotin saqlab qolgan shu xitoylarnii kuchlangandkin o'tan o'tib olgand kekin o'zini qutqizib qolganni ang vakshi shekildi jaylaydigan vaqti xo'sh yana bir habrimizga kelsak tugdimi dunyoning har qaysi a manqabrimiziasli qistildim, hindonoziyani qabriga qsalohni bir xabar atlab ketib qolibdi chunki shunanqa munosbatli bir xabar u hindonoziyani ichidagi masidlarga ko'z yugurtgan bo'lsa

butun davlat organlari itning qurtidek shdi maoshverib turib er har xil yolg'on ismlar bilan kirib dunyoni qaymoqtirish uchun xitoyni chiroyli ko'rsiish uchun gün, kech kunduz yuzlagan kompyuterlan tizib qo'ygan ishxalalarda ishlaydigan xitoyni chiroyli pusurkash xitoy bu yerginishlik xitoy rejimini ozroq bo'lsimni gün, chiroyli ko'rsish uchun kechk kunduz ishlaydigan qo'sim b xitoy ishchiva sirtida bu shujumasidagi bir masala bu dunyoning har qaysi joylaridagi xitoy torbakalari yerlik taratqu niqobi ostida xitoy kompartiyasini saxti tashviqoti uchun xizmat qilayotganlig haqidagi xabar kanada tadqiqot organi fuqarolar tajriba e'lon qilgan yangi tadqiqot okilaida bu tadqiq qilib isbotlab chiqqan masala yevropa

mazkur to'r bekatlardagi mazmunlarni ko'pinchasi xitoyni tanqid qilgvchilarga hujum qilish shu davlatlarniki kommunistnin abashr b xitoyni tanqid qildigan narsa bo'lsa uni sestish uniga hujum qilish suiqasd nazriysi yoki maqollar bilan munosabatlik bo'lib butun qildian xizmat odatda amirki yoki uni stiildi bu mazmular tajribaan tadqiqotchilarni aytishicha xitoydan bu tariqi niqoblangan tashqi tashviqot to'rbatlari ikki ming yigirmanchi yildai o'ttirlarida paydo bo'lgan bo'lib bosh pichishin sharlik hayme Media meda sherik ekan xitoydi bu tashviqotlar garchi zo'r ta'sir paydo qililmagan bo'lsii shuncha vala kuch pul sarf qilibmi xitoy o'zini kutgandek nima qilonlmagan bo'lsinmi ammo bunga sal qarashgqa bo'lmaydigan amasli ekanligini chunki şu dövlətlərin öz dilində və şuların üslubunda yetkizlədiyi atqanlığı üçün bu yerdə barabara bunun küçüyüşə ağışib, bunun çuqum səlbi təsirindən kök bulduqları haqqında ağahlandırılıb bu tədqiqat töklatı elan qılıb. Əlbəttə bütün dünya dövlətlə hüşyar duruşu kerak bu məs siz insaniyyətdən, insanlıqdan nisibini almamığan bu məxluqlarınki har xil jaatiki zaharlashlardan qutulishni yo'li bu bo'lsa kerak xo'sh bu axabalarimiz boladi iboat qadrli ko'rinmalarimiz alloh umr bersi atiki kunilik xabarimizda hapta oxirida abarz ko'rishguncha omon bo'lg'aysizlar assalomu alaykum va rahmatullohi tala va barakatuh